Привет. Salom do'stlar. Bugun biza Car Park o'yinini boshlaymiz. O'yinni ko'rmasinglardan oldin подписка va like tugmasini bosib qo'yasizlar. Qani bo'lmasam ketdi. Bu mashinamizni ustaxonaga olib kiramiz. Hop. Bu mashinalarni olish uchun Google'ga kirib Happy Mod deb yozsanglar, Happy Moddan o'tkazasizlar. Masalan, shu mashinamiz. Shu mashinamizni zo'r qilamiz hozir. Qara ketdi. Birinchi rang tanlaymiz. Ko'k tanladik. Endi diskasini qilamiz. Bo'ladi shu diska. Yo'q, ko'k qilamizmi buni diskasini ham? Ko'k qilamiz. Hop. Qo'l qizib oldi. Biza 100 ta bo'lishimiz kerak. 100 ta подписчик bo'lishimiz kerak. Ham ko'm-ko'k qilamiz. Mana chiroyli bo'lib chiqdi. Endi biza tanlaymiz. Mashina olamiz. Bo'ladi. Bo'ldi. Endi o'yinga ketdi. Sizlar buni oxirigacha ko'ringlar va o'yinga ketdi. Bu safar biz 100 ta bo'lishimiz kerak. Mana disklarni. Car Park o'ynaydiganlar albatta o'ynanglar. Zo'r o'yin shunaqa. Nimaga menda sizlardagi ko'p mashina chiqmayapti deydigan bo'lsanglar, man sizlarga o'rgataman. O'yin nomida tushuntirib ketaman. Hop, bu Car Parkingdan o'chirib turib Google'ga kirasizlar. Keyin Happy Mod deb yozsanglar, Happy Moddan javob ketdim. Happy Moddan chiqadi. Iya, nimaga deb chiqmayapti. Bu safar 100 ta bo'lishimiz kerak. Keyingi safar o'ynaymiz. Hozir mashinalarimni ko'rsatib chiqaman. Mana bu mashina ham yaxshi. Bu uni akasi. Nomi Jiguli. Jiguligimni zo'r qilganman. Tonirovka ham disklarni almashtirmaganman. Ular ham anaqa bilan qo'ysa bo'ladi. Bu mashina ham zo'r. O'ziga yarasha. Bu Jiguliga o'xshaydigan mashina. Bu cho'tki mashina. Yaxshilarini sizlarga o'yin davomida ko'rsatib ketaman. Bu katta mashina, Gelikimiz ham bor. Mana mashina ham yaxshi. Hali mashinamizni hammasini tunni pulni qilmaganmizda. Bu zo'r mana bu. Mashinam zo'r. Oh. Mashina ko'rsatmoqchi edim sizlarga. Bularni hali tunni qilamiz bu mashinamiz. Chiroyli, ham tezligi ham yaxshi. Mashinalarimiz ham zo'r. O'ziga yarasha chiroyli. Va shu bilan videoni tugatamiz. Biz 100 ta bo'lishimiz kerak. Albatta like va podpiska bosib qo'yasizlar. Bu mashinamiz ham zo'r. Cherry degan mashinani bilsanglar o'shanga o'xshaydi. Mana ham zo'r. Zo'r mashinalarimiz juda ko'p. Gelikimizni ko'rsatib keting. Oh, mana mashinani ham kutayotgandim. Shu bilan do'stlar, biz videoni tugatamiz. Mana gelik. Biz tugatamiz. Xayr, bo'pti. Biz 100 ta bo'lishimiz kerak. Albatta like, podpiska bosib qo'yasizlar.